بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته biz iymon darsini davom ettiramiz. Biz oldinda takror va takror aytganimiz kabi bu iymon darsimizda biz matn kitoblarida yodlanadigan aqida kitoblarida o'qilinadigan iymon haqida emas, balki bundan farqli o'laroq iymonni hosil qilishlik haqida. Alloh taolo hammamizni mu'min, chin mu'minlardan qilsin. Ibn Qayyim rahimahullohni gaplarini o'tgan darsimizda aytib o'tgan edikki, yaqin bu iymon uchun xuddiki jasadni ruhidagi gap, ya'ni ruhsiz jasaddan foyda bo'lmaganiga o'xshab yaqinsiz iymondan foyda bo'lmaydi dedik. Yaqin u nima? Kechagi majlisimizda biz yaqinni ta'rifida ulamolarning bir qancha so'zlarini keltirgan edik. Bu yaqin shunday bir narsa ekanki, birinchi o'rinda iymon hosil bo'lishlikda birinchi qilinadigan ish bu Alloh subhanahu va taolodan so'rash bilan bo'ladi. Keyin Allohdan kelgan xabarlarni, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan eshitgan xabarlarni tasdiqlashlik bilan bo'ladi. Mana shu tasdiqlashlikdan keyin ilm paydo bo'ladi. Ilm paydo bo'lishligi uchun kishi xabarlarni ko'rish kerak, ba'zi narsalarni eshitishligi kerak, ko'rishligi kerak. Mana shuning orqasidan odamda ilm paydo bo'ladi. Bu ilm lekin shakni qabul qiladi. Shakni qabul qiladi. Masalan, sizda bir narsaga nisbatan ilm paydo bo'ldi. Lekin u ilm shunday narsaki, sizni agar bir kishi shakka tushursa, o'sha narsa shunday emasmikin degan xayolga borib qolasiz. Demak, bu yaqin darajasiga chiqmagan degani. Yaqin darajasiga chiqishlik bu tasdiqdan keyin bo'layotgan bir martaba. Iymonni eng birinchi boshlanish martabasi shu yerdan boshlanadi. Agar yaqin darajasigacha chiqmasa, ishonish bu narsa, ishonishki, ishonishlikda shunday bir darajasiki, bundan keyin sizga birov kelib turib shak qildirsa, shakni qabul qilmaysiz. Masalan, aytaylik bir davlatlardan ayting, mana masalan O'zbekiston degan, Qirg'iziston degan bir davlat bor desa birov. Xo'p, bor deb aytasiz, sizda ilm bor shu uchun. Shuni bir kishi kelib turib sizni aldamoqchi bo'lib shakka tushursa, unaqa davlat yo'q, odamlar seni aldagan, kim aytgan bo'lsa senga yolg'on gapirgan deb qancha gapirsa ham siz qabul qilasizmi shu yerda shakni? Sizga yillab dars o'tsa ham o'sha narsaga qabul qilmaysiz. Nima uchun qabul qilmaysiz? Chunki sizning qalbingizda shunga nisbatan mustahkam bir iymon paydo bo'lgan. Iymon demaymiz bu narsani, bu iymon bir istilohiy narsa, ya'ni bir ishonch, tasdiq paydo bo'lgan sizda. Buni bir misol tariqasida aytyapmiz. Xuddi shunga o'xshab, masalan, siz ko'rmagan bir davlatingiz bor, bormagan bir davlat, masalan, Nigeriya degan bir davlat bor. To'g'rimi? Efiopiya degan bir davlat bor masalan. Shu davlatni borligiga sizga ilm paydo bo'ldi. Bu sizdagi ilm yaqin darajasigacha chiqqan. O'sha uchun ham sizga bir kishi aytsaki, yo'q, unaqangi narsa yo'q, dunyoda Efiopiya degan yo Nigeriya degan davlat yo'q, hech qanaqangi. Misr degan davlatni o'zi yo'q desa, masalan, ba'zi odamlar Misrga bormagan, faqat eshitgan. Lekin o'sha eshitishligi unda ilmul yaqin darajasigacha yetib borgan. Shuning uchun ham unga Misr yo'q deb necha marta aytsangiz ham u shakni qabul qilmaydi. Bizdan talab qilinadigan narsa mu'min kishilardan mana shu iymon talab qilinadi. Ya'ni bu narsa Allohga bo'lgan iymon va Allohning payg'ambarlariga bo'lgan iymon va oxirat kuniga bo'lgan iymon. Mana buni muqobilida shak turadi. Ya'ni siz tasdiqlaysiz xabarlarni. Tasdiqlab bo'lgandan keyingi daraja unga ishonishlik shuncha darajagacha boradiki, bundan keyin sizni birov shakka tushursa, shakka tushmaysiz. Mana shu darajagacha ishonalsangiz, o'shanda siz chin mu'min musulmon bo'lasiz. Xuddi shu narsa Alloh taolo Qur'onda aytgan narsa: Qolatil a'robu amanna. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Walamma yadkhulil iymanu fi qulubikum. A'roblar aytishdiki, biz iymon keltirdik desa, Alloh taolo aytayaptiki, ayting ey Muhammad sollallohu alayhi vasallam a'roblarga, hali sizlar iymon keltirganlaring yo'q. Hali iymon sizlarning qalblaringa yetib borgani yo'q. Hali iymon sizlarni qalblaringga yetib borgan yo'q deyapti. Demak, bu iymon qalbning ishi. Qalbda bo'ladigan tasdiqni o'zi iymonni boshlanish darajasi, lekin u iymon darajasigacha chiqishlik uchun hali yo'l bor. Tasdiqlagandan keyin biz hammamiz tasdiqlaymiz. Allohga iymon keltirdik, oxiratga iymon keltirdik deb aytamiz.
ko'pchilik hamma odam shunday deb da'vo qiladi. Lekin o'zidan o'zi odam ichingizdan savol beringki, Alloh taolo xabar bergan xabarlar, Rasululloh xabar bergan xabarlar bizga ilmul yaqin darajasigacha chiqib borganmi yo'qmi? Agar chiqib bormagan bo'lsa, biz mana shu holatda ishlashligimiz kerak, shu narsani o'zimizda mustahkamlashligimiz kerak. Bu darsimizdan maqsad shu. Yaqin darajasigacha chiqishlik va uni qanday hosil qilishlik va undagi misollar haqida gapiramiz. Xo'p, biz aytdikki, bu yaqinni muqobilida qarshi tarafida shak turadi dedik. Yaqinni, ya'ni bu yaqin Allohga bo'lgan yaqin va Allohning payg'ambarlariga va oxirat kuniga. Buni muqobilidagi qarshi tarafidagi shak aynan Allohga shak qilishlik, payg'ambarlarda shak qilishlik va oxirat kunida shak qilishlik buni teskari tarafida turadi. Allohga bo'lgan iymon payg'ambarlar va oxiratga bo'lgan iymonni asosi asli hisoblanadi. Bu aslu usulil iymon deyiladi arab tilida, ya'ni iymonni asllarini eng asli birinchi o'rinda Allohga iymon keltirishlik bilan bo'ladi. Allohga iymon keltirishlik degani Allohning xabarini tasdiqlash, birinchi o'rinda Alloh taoloning vujudini, borligini inson o'sha narsada hech sizda shak shubha qabul qilmaydigan darajada vujudiga iymon keltirishligingiz bo'ladi. Keyin Alloh taoloning sifatlariga, keyin Alloh taoloning aytgan xabarlariga siz shunchalik ishonishligingiz kerakki, Alloh aytdimi bo'ldi bo'ladi deish kerak. Agar biz Qur'onni varaqlaydigan bo'lsak, boshdan oxirigacha Qur'on Alloh taoloni tanitgan. Lekin afsuski, aksarimiz, ko'pchiligimiz yoki ba'zimiz Qur'onni tushunmaymiz. Hozir masalan, imom o'qigan oyatda Toha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al'ula ar-rahmanu 'alal 'arshi istawa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma baynahuma wa ma tahta ath-thara وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى. E'tibor bering, oyatlarga hammasi Alloh taolani tanityapti. Allohu la ilaha illahu lahul asmaul husna. Keyin bu yog'i Musa alayhisalomning hikoyasi haqida xabar berib ketadi. Ya'ni oyatning umumiy ma'nosi Musa alayhisalomga Alloh taolo o'sha nima qilishda Musoning hikoyasidan oldin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga vahiy qilib, Toha bu huruf muqattaatlardan. Biz sizga deydi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Qur'onni baxtsiz bo'lishligingiz uchun tushirganimiz yo'q. Balki Qur'on bu baxt uchun tushdi. Bu narsaga biz iymon keltirgan bo'lsak, agar Qur'on bizga baxt keltiradi deb og'zimiz bilan aytamiz ko'pchiligimiz. Aksar odamlar buni dalili Qur'on bizga baxt keltiradi deb Qur'onga iymon keltirdi degan odamlar Qur'onning ichidagi xabarni bu hayotga hozir hukmlarni tatbiq qilamizda yo hozir bo'lmaydi deydi. Demak, hozir bo'lmaydi dedimi, Qur'on bizni baxtsiz bo'lish uchun keldi degan narsaga iymon keltirmadik biz. Alloh taolo bu dinni rahmat dedi. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi dedi. Alloh taolo o'zi xohlagan kishini o'zining rahmatiga kirgizadi dedi. Demak, bu dinni rahmat deyapti Alloh taolo. Agar biz dinni ichidagi hukmlariga qarab chiqsak, har bir hukmlar Alloh taoloning rahmati. Har bir hukm Allohning rahmati. Nikohni oling, taloqni oling, o'g'rini qo'lini kesishlikni oling, zinokorni toshbo'ron qilishlik yoki jalda urishlik, tuhmatchilarga jalda urishlik va hokazo. Dindagi kelgan, Qur'ondagi har bir hukmlarni oling, bu narsa boshdan oxirigacha bu rahmat bo'ladi. Alloh taolo shu dinni hammasini rahmat deb yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi deyapti. Alloh taolo o'zi xohlagan kishini o'zining rahmatiga, ya'ni diniga o'zi kirgizadi Alloh taolo. Din shunday bir narsaki, boshdan oxirigacha bu rahmat bu. Agar biz ba'zi bir joyini olib, namozni, ro'zasi, zakotini olamiz, hojiligini olamiz, boshqa bir hukmlarni olmaymiz deydigan bo'lsak, demak dinni hammasini rahmat deb biz iymon keltirgan bo'lmaymiz. Atu'minuna bi ba'dil kitobi va takfuruna bi ba'd. Alloh taolo aytadiki, sizlar ba'zi kitobni, ya'ni bu Alloh nozil qilgan kitobni, dinni ba'zisiga ishonib, ba'zisiga kofir bo'lasizlarmi? Bunday qilgan kishilarning jazosi fama jazaa'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya.
dunyo hayotini o'zida xorlikka uchraydi degan. Al jazao min jinsil amal. Ya'ni Alloh taolo bu dunyoda baxt uchun tushirgan narsani qabul qilmagan odam albatta baxtsizlikka uchraydi. Kimki shariatni qabul qilmasa, qanchalik qabul qilsa shunchalik darajada baxtli bo'ladi, qabul qilmagan joyida baxtsiz bo'lib turaveradi. Ba'zisini qabul qilib, ba'zisini qabul qilmaslik bu Allohning xabariga iymon keltirgan deyilmaydi bu odam. Demak, siz u xabarni tasdiqlamadingiz degan. Bu narsa biz agar yaxshilab o'ylab ko'rayotgan bo'lsak juda ham muhim narsa. Alloh taolo aytayaptiki, biz sizga Qur'onni baxtsiz bo'lishingiz uchun tushirganimiz yo'q. Illa tafkiratan liman yaxsha. Allohdan va oxirat kunidan qo'rqadigan odamlarga eslatma uchun tushirdik Qur'onni. Bu Qur'onni tushirgan zot osmon va yerni, ular o'rtasidagi narsalarni, tuproqdagi narsalarni yaratgan zot tushirdi buni. Ya'ni bu Allohning ilmi bilan tushdi kitob. Go'yoki Qur'ondagi hukmlarga amal qilmaydigan odam o'zini go'yoki bir mehribon kishidek ko'rsatmoqchi bo'ladi. Emishki, bu Qur'ondagi hukmlar zulm. Allohning adolatiga iymon keltirgan odam, Allohning zotidir, biz yaqin darajasiga chiqsak agar shunday bo'ladiki, Alloh nima degan bo'lsa, mana shu adolat deb qabul qilasiz. Allohning xabarlarini adolat, bu narsa tenglik shu, adolat shu deb qabul qilasiz. Sizga fikr qolmaydi undan keyin. Xohlasang qil, xohlamasang qilma deyilmaydi u narsada. Agar unaqangi darajada bo'lsa, siz hali iymon keltirmagan bo'lasiz. Allohga iymon keltirdim degani Allohning zotida men shak qilmayman borligida va Allohning sifatlarida shak qilmayman. Allohning sifatlaridan biri Allohning va'dasi va Alloh taoloning adolati, Allohning hukmi, bu narsalarda hech siz shak qilmasligingiz kerak. Agar Allohning hukmi adolatsiz degan odam nima bo'ladi uning hukmi? Bu odamning hukmi hamma biladi nima bo'lishligini. Endi Alloh taolo mana shunday qilinglar deb Qur'onda aytib qo'ygan bo'lsa, yo'q, hozir qilmaymiz buni desak nima bo'ladi bu? Hozir buni vaqti emas desak qanday bo'ladi? Agar buni qiladigan bo'lsak, odamlarga jabr bo'ladi desak, bu qanday bo'ladi bu? Xuddiki bu gaplarni gapirayotgan odam o'zini xalqqa mehribon qilib ko'rsatgan bo'ladi. Alloh taolo arhamur rohimin birinchi o'zini sifatini odamlarga tanitganda alhamdulillahi robbil alamin arrohmanir rohim deb tanitdi Alloh taolo o'zini. Alloh taolo shunday zotki, u robbil alamin, butun olamlarni robbisi. Va u zot arrohmanir rohim, juda ham rahimlik, ya'ni bu sig'a mubolag'a deyiladi arab tilida buni, o'ta rahimlik, eng rahimlilarni rahimlisi bo'lgan zot bu degani. O'sha rahimli bo'lgan zot osmonlar va yerni yaratgan, ular o'rtasidagi narsalarni biladigan yaratgan, tuproq tagidagi narsalarni bilayotgan zot bizga hukm tushirdi. Mana shu hukmini adolat deb qabul qilmasangiz, siz Alloh taoloning fe'liga, Alloh taoloning ishlariga, Alloh taoloning sifatlariga hali iymon keltirganingiz yo'q deylar. Bu narsa bo'lmasa biz mu'min bo'la olmaymiz. Rasulullohning xabarlariga iymon keltirishlik. Demak, Allohni birinchi o'rinda yaqin, Allohni haqida, ikkinchisi payg'ambarlar haqida, uchinchisi oxirat kuni haqida bo'lgan bizni ishonchimiz shakni qabul qilmaydigan darajaga chiqish kerak. Agar shakni qabul qilyaptimi, bu odam hali mu'min bo'lgan yo'q degan. Allohni zotida shak qiluvchi birinchi toifa mulhidlar, xudosizlar bo'ladi. Ular har qancha aqlli gaplarni gapirmasin, har qancha odob axloqqa chaqirgan narsalarni ular jar solmasin, lekin Allohning zotida ular shak qilgan bo'lgandan keyin ular mulhid, xudosiz odamlar bo'ladi. Bizning dinimiz birinchi o'rinda Allohga iymon keltirishlik bilan boshlanadi va qolgan axloqlar, qolgan narsalar mana shu narsaning ustiga quriladi. Bu axloqlar, odoblar, ahkomlar, bular hammasi Alloh taoloning xabarini qabul qilishlikdan keyin kelib chiqadi. Allohga iymon keltirgan odam birinchi o'rinda Allohning vujudiga shunchalik iymon keltiramizki, uni agar o'ylab tafakkur qilib bu narsani biz ishonch darajasiga chiqilsak, juda ham baxtli odam bo'lasiz. Sufyan Savriy rahimahulloh aytganlar, kimki agar yaqinni kama yanbag'i, ya'ni loyiq o'zi o'sha bo'lish kerak bo'lgan darajasigacha olib chiqilsa agar yaqinda, o'sha odam Alloh taologa qarab uchib ketadi degan xursandchiligidan. Jannat xabarini eshitgan paytda siz xursand bo'lasiz, ertaga men boradigan joy mana shu deb.
do'zax xabarlarini eshitgan paytingizda siz qo'rqasiz. O'shanday odamga Qur'on o'qilingan paytda ko'ziga yosh kelayotgan odam mana shu odam bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kuni Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ga menga Qur'on o'qi dedilar. Shunda ey Rasululloh, men sizga Qur'on o'qiymanmi? Qur'on o'zi sizga nozil bo'lgan-ku deganda aytdilarki, yo'q, men o'zimdan boshqadan eshitishlikni yaxshi ko'raman. O'qigan deganlarda u kishi Niso surasini o'qidilar. O'shanda o'qidim. Oyatda o'qib borib فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَا أُولَٰئِ شَهِيدًا Yani bu ayette manası, kıyamet gününde her bir ümmetten ularga karşı guvahlik beretken guvahlar da apkisek. Ve siz ne, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bu ümmette karşısına yetkizdin mi, sen ettin mi, deyip guvah kıp kiltirsek, uşanda kendine buladı, deyip, etkenimde karasam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yığla yaptı ikenler, hasbuk diyenler, bol şeyde tuhta diyen. Biyağıyet yığla turolmagan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ya'ni bu xabar ta'sir qilib turib yig'layaptilar. Biz Qur'on o'qib, Qur'on qorini, ovozini chiroyligi uchun ko'zimizdan yosh chiqishligi mumkin. Qorini, o'sha Qur'on o'qiyotgan qorini ovozi chiroyli bo'lsa, mana shunisiga ta'sirlanib, ichimizdan bir jo'sh urib ta'sirlanishligimiz mumkin. Bunaqangi ta'sirlanishlik musiqa eshitib ta'sirlanishlik bilan yoki bo'lmasa bir nashid aytib chiroyli ovozdagi kishi bir nashid aytsa ta'sirlanishlikni o'rtasida farqi bo'lmaydi. Qiziq joyiki, Qur'onni tushunmagan odam yaxshi Qur'on o'qisa ta'sirlanishligiga qiziqasiz odam. Nimasiga ta'sirlanyapti uni? Vaholanki u odam tushungan yo'q-ku Qur'onni. Qur'on bu uchun nozil bo'lmadi. Qur'onni Alloh taolo biz hayotda mana shu Qur'on bilan yashashligimiz uchun nozil qildi. Qur'onni Alloh taolo o'zini tanitishlik uchun nozil qildi. Mana shu Toha surasidagi hozirgi oyatlarga e'tibor berib o'qing. Qur'onni biz sizga baxtsiz bo'lishlik uchun tushirganimiz yo'q. Bu Alloh taolo tomonidan Allohdan qo'rqadigan odamlarga bu eslatma bo'ldi. Osmonlarni va yerni yaratgan va ular o'rtasidagi narsalarni yaratgan zot tomonidan bo'ldi bu. Ar-Rahmanu 'alal arshi istawa. Lahu ma fis samawati va ma fil ard va ma baynahuma va ma tahta as-sara. وَإِنْ تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى Agar siz bir gapni jahri qilib ayting, maxfi qilib ayting, Alloh taolo u narsani biluvchidir. Shu gapga iymon keltiramizmi? Ishonamizmi shunga? Yo da'vo qilamizmi? Sufyan as-Savriy rahimahulloh aytganlarki, bir majlisda agar ichlaringda josus bor, ehtiyot qilib gapiringlar desa, qanaqa qilib gapirasiz? Seni gapingni borib yetkazuvchilar bor desa, o'shani e'tibor berib gapirasizmi? Endi Alloh taolo xabar beryaptiki, agar sen gapingni jahri qilasanmi, maxfi qilasanmi, bu xabarni Alloh taolo eshitib turibdi deyapti. Biz u narsaga iymon keltirgan bo'lganimizda, gapirgan gapimizni hammasida Alloh taoloni muroqaba qilib gapirishligimiz kerak edi. Kim shunday qila oladi? Bu illa qalil bu narsada Alloh taolo rahim qilgan odamlargina bu ishni qila oladi. Mana shu darajagacha chiqishlik Alloh taolo nasib qilsin shu narsani. Bu muhim narsa. Shunday bo'lmasak biz chin mu'min bo'la olmaymiz. Bunday bo'lishlik uchun Qur'onni tadabbur qilish kerak, Alloh taologa iymon keltirish kerak. Ya ayyuhallazina amanu aminu billahi va rasulihi. Ey iymon keltirgan bandalar, Alloh va rasuliga iymon keltiringlar. Ularning xabarlariga ishoninglar. Ishonchlaring shu darajagacha chiqsinki, yaqin darajasiga chiqsin. Bu yaqin darajasi shakni qabul qilmaydigan o'rinda degani. Sizga bir shak qiluvchi kelib turib, balkim undaydir, balkim undaydir, oxirat kuni yo'qdir, seni bular aldayotgandir deb agar aytsa, bu narsani siz qabul qilmaydigan darajaga chiqsangiz, demak yaqin darajasigacha chiqqan bo'ladi. Shu narsa musulmon kishini haqiqiy mu'min qiladi. Ihson qilayotgan odam Alloh yo'lida ihson qiladi. Shu ihson qilishida agar Allohning va'dasiga ishonib ihson qilsa, yaqin bilan ihson qilsa, bu boshqa-yu Ba'zi bir odamlarga ihson qilishlik shahvat. Alloh berib turgan paytda ko'p-ko'p bergan paytda ozroq-ozrog'ini chiqarib yuborishligi, buni orqasidan yo obro'y olishlik, yo boshqa narsa bo'lishligi bu ba'zi bir insonlarga bu shahvatday bo'ladi. Lekin o'sha inson qiyinchilikka uchrab qolgan paytda keyin bilinadi, buni imtihon qilinadi. Agar sizda shu yaqin bo'lmasa, hozir biz aytgan narsa iymon sizda bo'lmasa, birinchi imtihondan siz yiqilasiz. Alloh taolo sinaydi insonni. Boylik egalarini boyligi bilan sinaydi. Sog'lik egalarini sog'ligi bilan sinaydi. Yoshligingiz o'tadi.
har xil musibatlar, har xil xabarlarni eshitasiz. Yaxshi ko'rgan odamlaringiz dunyodan o'tadi. Va hokazo har xil musibatlar albatta bo'lishligi aniq bu narsa. Mana shu paytda siz qanday turib bera olasiz? Birdan bir bu narsada turib berishlikka sizni sobit ushlaydigan narsa bu yaqin bo'ladi, iymonni o'sha ruhi bo'ladi. Takror aytamiz, bu yaqin iymonni xuddi jasadni ruhiday o'rinda turadi. Yaqinsiz iymon xuddiki jasadsiz nimasiz ruhsiz jasadga o'xshaydi. Demak, bu yaqinni muqobilida nima turadi dedik? Shak turadi. Yaqin Allohga bo'lgan yaqin payg'ambarlariga va oxirat kuniga dedik. Payg'ambarlar va oxirat kuniga bo'lgan ishonch yaqin bu Allohga bo'lgan ishonchni ustida turadi. Demak, iymonni eng aslisi Allohga bo'lgan ishonch bo'ladi. Alloh taolo payg'ambarlar haqida gapirgan paytda, payg'ambarlarga odamlar shubha qilib shak qilgan paytda ularni xabarda aytadiki, "Qul ya ayyuhan nasu in kuntum fi shakkin min dini fala a'budu allazina ta'buduna min dunillah walakin a'budu allaha allazi yatawaffakum." Ey odamlar, agar sizlar meni dinimdan shakda bo'lsanglar deb ayting payg'ambarga aytayaptiki, agar sizlar shakda bo'lsanglar, men Allohga ibodat qilaman, sizlarni o'ldiradigan Allohga ibodat qilaman deb ayting deyapti payg'ambarga. Bu payg'ambardagi shak to'g'risidagi Qur'ondagi gap. Endi Allohdagi shakdagi gapga eshiting. Afillahi shakkun fatiris samawati val ard. Alloh taolay aytayaptiki, osmonlar va yerni yaratuvchisi Allohda shak qilasizlarmi? Allohda shak qilasizlarmi degani bu savol kimga? Bu savol fitratga bo'ladi. Qalblarga bo'ladi. Insonman degan odamning qalbiga bu narsa. Odamman degan odamning qalbiga Alloh taolo xitob qilyaptiki, osmonlar va yerni yaratuvchisi bo'lgan Allohda shak qilasizlarmi? Demak, Allohda shak qilishlik bu Alloh taolo shakni qabul qilmaydigan zot. Aql bo'lsa insonda Allohning vujudida hech qachon inson shak qilmaydi. Allohning vujudida shak qilgan odamlar odamlarning o'rtasida adolatni o'rnataman deb nog'aran choladi odamlar o'rtasida. Vaholanki ular birinchi iymonni asli bo'lgan eng dalilni qabul qilmaydigan Allohning vujudida shak qilgan ular. Mana bu oyatga agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz, Afillahi shakkun fatiris samawati val ard va huwa yut'imu va la yut'am. Alloh taolo taomlantiradi odamlarni. Alloh hech kimdan taom so'ramaydi. Bizga rizqni kim beryapti? Alloh beryapti. Hammamiz bir ovozda aytamiz so'rasangiz. Kim rizq beryapti? Alloh beryapti. Siz qalbingizdan so'rang shuni. Allohdan so'raysizmi shu narsani? Vallohi ko'pchilik insonlar sabablarga sig'inadi. Agarda sabab bo'lib tursa xotirjam bo'ladi. Sabab uzilsa bu odam Allohdan uziladi. Demak, bilingki siz sabablarga suyanasiz, Allohga emas. Bu narsa muhim, bu juda nozik nuqta bu. Sabab masalan boylikda rizqi sababini olaylik. Hammamizni qiziqtirayotgan narsa shu. Rizqi sababida kimgadir masalan bir yoqdan bir mablag' kelib turishlik, bir tirikchiligi yo boshqasi bo'lib tursa, o'sha odam bilan hech nimadan, hamma narsadan uzilgan odam ikkalasi ertaga, ertangi kunga bo'lgan ishonchida farqi bormi yo'qmi? Albatta farqi bor. Bu oyligini oyma-oy olib turgan odam xotirjam bo'ladi. Ha, Alloh rizqni beradi deb qo'yadi yana. Gapni orasida Alloh rizqni beradi deb qo'yadi. Allohni eng oxirgi o'ringa qo'yib gapiriladi. Allohga duo qilinadi. Bu xuddiki bir to'ldiruvchi sifatda duo qilinadi. Ey Alloh, menga o'zing uni bergan, buni bergan deb turib, xayoldan kimdan so'rasam ekan shuni degan narsa xayoldan o'tadi. O'zi inson ichida sabablarni oqtiryapsiz qalbingizdan. Lekin tiliz Allohdan so'rayapti. Bunaqangi duoni Alloh taolo ijobat qilmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, qalblar idishlar dedilar. Al-qulubu aw'iyatun deganlar. Al-qulubu aw'iyatun. Ya'ni bu idishlar degani xuddiki qalblarni idishlarga o'xshatdilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Bir idish borki ichiga suv solinadi. Bir idish borki ichiga yog' solinadi. Bir idish bor ichiga tuproq solinadi. Va hokazo har qil bir idish bor ichiga musirlar solinadi. Insonlarning qalbi ham kimdadir qalbi yaxshilikni qutisi, kimdadir qalbi yomonlikni uyasi. Endi bundan keyingi hadisni davomiga e'tibor bering. Al-qulubu aw'iyatun dub,
فَإِذَا سَأَلْتُمُ اللّٰهَ اَيُّهَا النَّاسِ Agar ey insonlar sizler Allah'tan sorasaylar, sidq dil bilen, kalple, ishonch bilen, yani وَأَنْتُمْ مُقِنُونَ بِالْإِجَابَةِ bu sorasaylar dediler. Çünkü Allah Ta'ala gafil kalpten duanı kabul kılmaydı dedi. Bu cümlenin aldınki bilen kiyinkisiga itibar beretken bu ses, الْقُلُوبُ اَوْعِيَّةٌ فَإِذَا سَأَلْتُمُ اللّٰهَ دِبْ فَا kelimesini keltirişliği, bu Arap dilinde fa kelimesi, fa'dan keyingi cümle, fa'dan oldingi cümlenin üstüge kuruladı degan. Yani bir Uzbek dilde tercüme kısayı, eğer kalpler kuttuki kutular ya edişlerge okşaydı, şunday iken degan. Şunday iken, ben şunun için hem, eğer sorasaylar Allah'tan sizler için kalple sorayılar. Demek sizin kalbinizde eğer Allah buysa, kalbinizde bir ucu uzu, razzak uzu, yaratuvchi o'zi degan sizni qalbingizdan bo'lsa, so'ragan paytingizda o'sha zotdan so'raysiz. Boshqa narsalar, sabablar bu xushxabar tarzida kelayotgan narsalar. Hattoki sabablarning eng kattasi bo'lgan farishtalar ham Alloh taolo jihodda musulmonlarga yordam berishlik uchun farishtalarni tushirdi. Farishtalarni tushirdi, o'sha tushgan farishtalar ham odamlarga bu o'sha bashorat uchun tushdi deyildi Alloh taolo. Lekin aslida o'zi yordam aslida o'zi g'alaba Allohning huzuridan bo'ladi. Odam shunday bir yaratilganki, har birimizda bir shunday bir fitriy, g'arizi bir yaratilishligimiz shundayki, bizda qalbdan odamdan bir muhtojlik bor. Inson muhtoj qilib yaratilgan. Har birimiz muhtojmiz. O'sha ehtiyojni ketkizishlik uchun buni yo'lini Alloh taolo Qur'onda bizga o'rgatdi. Odam o'sha ehtiyojini ketkizishlik uchun, masalan bir musofir odam, musofir kishi bir safarda yurgan paytda muhtojlik bo'ladi, qiynaldi. O'sha odam kimdan so'raydi? Bir shaharga bordi. Shaharga bordi. Birinchi o'rinda uni umid qilayotgan kishisi boylardan so'raydi. U boy bo'lib ham agarda boy bo'lgandan keyin agar rahimlik boy bo'lsa, o'sha rahimlik boydan so'raydi. Sal kambag'alroq bo'lsa ham agar. Boylar ikki xil bo'ladi. Rahimlik boy bor va yaxshilikni yaxshi ko'radigan boylar bor. Ya rahimlik boy xuddiki o'zini o'lim tegdi o'rniga qo'ygan odamga o'xshaydi. Ya'ni bu nima degani? Haligi o'lim tegdi hukmi shariatda shundayki, masalan och qolgan odam o'laksani, masalan maytani yeyishligi qanchalik ruxsat? O'lmay qolishligingiz uchun va hojat miqdoricha yeyishligingiz kerak. Haligi kishi ham sizga xuddi o'shanday o'lmay qolishingiz uchun beradi. Quloqqa o'lchab beradi. Bo'ldi. O'sha xuddiki o'sha maytani yeyishlikda qanday nisob o'lchangan. Ana o'shanday hisoblab bo'ldi mana shu narsa deb beradigan kishi, mayli o'sha ham beryapti. Bu boy rahimligi bu. Ammo agarda bar bo'lsa, arab tilida barrun deb yaxshilikni sevadigan kishi bo'lsa, agar sizda bo'lib tursa ham, ko'p bo'lsa ham u o'zini qadariga qarab beradi. Abdulloh ibn Ja'far ning hikoyasini biz aytib bergandik. U kishi Alloh taolo bir fazlidan bergan boy kishi ekan. Bir arobiy kelib turib so'ragan paytda juda ham katta miqdorda hadya qilgan ekan. Yondagi kishilar sen bu arobiyga berding-u, bu arobiy seni tanimaydi ham. Kimligingni ham bilmaydi. Va yana uni hojatidan ziyod narsa berib yubording unga. Ko'p narsa berib yubording deganda aytgan ekanki, arobiy meni tanimasa men o'zimni kimligimni tanimayman-ku degan. Men o'zimni qadrimga yarasha berdim degan. O'zimni qadrimga yarasha unga beryapman degan. Uni qadriga yarasha emas bu. Mana shu odam bar deyiladi arab tilida, ya'ni yaxshilik qiluvchi odam degan. Alloh taolo ana shu sifat bilan odamlarga o'zini tanitdi, men shuni aytmoqchiman. Innahu huval barrur rahim deb tanitdi o'zini. Alloh taolo ham rahimlik ham barrun degani yaxshilikni qilishlikni yaxshi ko'radigan zot degan. Mana shu narsa agar bizni qalbimizga Allohni shu sifati o'rnatsa, Alloh taolo ham rahimlik, sizga nima foyda bo'lishligini o'zi yaxshi biladi. Ham yana sizga yaxshilik qilishlikni Alloh yaxshi ko'radi. Alloh taolo sizga yaxshilik qilishlikni yaxshi ko'radi. Mana shu zotdan so'raysiz, so'ramoqchi bo'lsangiz. Bu qalblar shunday bizda, qalbimizda sabablarga sig'inishlik shunchalik bo'lib qolganki, masalan bir doktorga bordingiz, umidingiz Allohdan bo'lmaydi, doktorjon nima bo'lsa ham shuni o'qing, shu doktorjon bo'ladi ishingiz. Keyin doktor qarayapti, ish og'irlashyapti, doktordan ham qo'ldan kelmayapti, o'qildi, buqildi. Keyin aytadi, sizlar ishlaringizni xudo bilan deydi. Duo qilinglar, duo qilmasa bo'lmaydi deydi.
oxirgi ish bu duo qilishlik. Mo'min kishi birinchi o'rinda xayoliga kelayotgan narsa Allohdan bo'lishi kerak. Masalan, siz shu safda turibsiz, farishtalar oldingizdan, orqangizdan otlar bilan farishtalar turibdi. Shu farishtalar siz bilan birga jihad qilishlik uchun maydonga tushib turibdi shular. Mana shu paytda ham siz bilingki, bu farishtalar Alloh taoloni sizga nusrat berishligidan bashoratchi sifatida kelgan. Lekin ular nusrat keltiruvchi emas degani. Agar shular nusrat keltiradi deb o'ylab qolsangiz, agar siz mana shu joyda o'sha Allohga bo'lgan, Allohning sifatiga bo'lgan yaqiningiz joydan chilgan degani. Shu ma'noni aylantirib o'ylab, yaxshilab biz o'zimizga singdirishimiz kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam g'orda o'tirgan paytlarida buni ko'p misol qildik. Abu Bakr bilan birga g'orda o'tirgan paytlarida kofirlar keldi, g'orda og'ziga kelib turibdi, shunday. Shu joyda Abu Bakr roziyallohu anhu keyingi risolat ishiga ichi achib yig'ladilar. Rasululloh aytdilarki, "La tahzan, innalloha ma'ana" degan. Alloh taolo biz bilan birga degan. Allohning ma'iyat sifatiga iymon keltirgan kishi hech qachon o'zini yolg'iz his qilmaydi. Mana bu odam qorong'uda qo'rqmaydi. Qorong'uda qo'rqyapsizmi? Demak, bilingki, siz Allohning ma'iyat sifatiga yaqiningiz joydan jilgan degan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu narsani komil ravishda ko'rsatib berganlar. Sahobalarni holatida sabotda turib berganligini sababini siri ham shunda. Ularda mana shu yaqin darajasi juda ham nihoyat darajada ko'tarilgan bo'lgan. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu xalifa bo'lgan paytda birinchi qilgan ishi Xolid ibn Validni amirlikdan olib tashlagan. Xolid ibn Validni Abu Bakr radhiyallohu anhu u kishini amir qilib saylagan bo'lgan. Qo'mondon bo'lgan kishi. O'shanda Umar Abu Bakrni o'rniga bo'lgandan keyin birdan Abu Ubaydaga xat yozganki, Xolidga sen bo'shading, o'rningga Abu Ubaydani amir qildim men, Abu Ubaydaga itoat qilgin va unga maslahatchi bo'lgin deb xat yozgan. Buni siri ulamolar bunda ko'p gaplar bor, Xolid ibn Validni nima uchun ishdan olganligi to'g'risida. Shunda aytishadiki, Xolid ibn Validga odamlarda suyanish paydo bo'lib qolgan. Xolid ibn Valid nima jaholat paytida ham islomda ham biror bir joyda mag'lub bo'lmagan ekan. Qaysi urushga kirsa g'olib bo'lib chiqqan. Hech bir joyda mag'lubiyatni bilmagan, Xolid bor-ku degan ishonch paydo bo'lib qolgan odamlarda. Mana shu narsani tuzatish uchun Xolidga suyanmanglar deb Xolidni bo'shatib tashlagan. Nusrat Allohdan bo'ladi degan. Bu tushunchani qarangki, bu Umar ibn Xattobni tushunchasini. Shu narsani Xolid ibn Valid juda ham yaxshi tushunib yetgan. Odamlar Allohga bo'lgan tavakkulidan, Allohga bo'lgan yaqinidan, Allohning nusratiga bo'lgan yaqinidan Xolidga ishonib qolyapti deb Xolidni bo'shatgan, Allohga suyaninglar degan. Albatta bu sahobalardan narsa kutilmaydi, lekin shu narsani nima hidi kelayotgan o'rinda oldin oldi Umar ibn Xattob. Biz mana shu narsada, shu joyda, shu nozik nuqtaga o'zimizni o'zimiz tekshirishimiz kerak. Bu nafaqat rizq masalasida, g'alaba masalasida. Qachon bizning kuchimiz, quvvatimiz ko'p bo'lsa, faxrlanib, bo'ldi bizning kuchimiz ko'p deb, kuchimiz yo'q bo'lgan paytda, hamma tomondan do'ppi tor kelgan paytda, ya Robbi deyishlik. Bu har paytda Alloh taologa sig'inishligimiz kerak. Boy bo'lsangiz ham, kambag'al bo'lsangiz ham, wa huwa yut'imu wa la yut'am, wa huwa yujaru wa la yujaru alayhi. Alloh taolo o'zi yordam beradi, Allohga yordam berilmaydi. Mana shu narsani tanisak, Allohning zotini biz yaxshi tanisak, Alloh taoloning sifatlarini yaxshi bilsak, ana o'shanda chin musulmon bo'lasiz. Alloh taoloning xabarlariga ishonishlikda gap ko'p. Biz hozir hammamiz da'vo qilamiz, Allohning xabariga ishonamiz. Lekin ishonish bilan ishonishning farqi bor. Adi ibn Hatim, Hatim Toyni o'g'li, Rasulullohning oldiga kelib iymon keltirishlik voqeasini ilgari biz aytib bergan edik. Bu kishi Rasulullohning oldiga kelgan paytda o'zi Rasulullohni eshitib, bu kishi Shomga qochib ketgan. Nasroniy bo'lgan, o'zini nasroniy birodarlarining oldiga qochib ketgan. Keyin yurib-yurib afsus yeb turib, "Sen bir ancha aqlli odam bo'lsang, ey Adi, nimaga qochib yuribsan bekarga? Bordan keyin o'sha odam bilan gaplash, agar u kazzob bo'lsa, kazzobligini bilasan, agar to'g'ri bo'lsa, ergash baxt topasan" deb o'ziga o'zi aytib qaytib kelgan. Qisqasi buni uzun tarix bor. Rasulullohning oldiga kelib Madinaga kelgan paytda odamlar butun Adi ibn Hatim keldi deb hammasi o'rab olishdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Adi ibn Hatim keldingmi deb u kishi bilan ko'rishib,
yurib turib uyga qarab olib ketgan. Shunda Rasululloh bilan birga yonma-yon ketishida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir ayol kelib turib Rasulullohdan bir maslahat so'ragan. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam to'xtab qolib haligi ayolning gapiga uzoq vaqt quloq solib turgan. Shunda Ali aytadiki, men bildimki bu podshoh emas bu degan. Chunki podshoh bunaqa qilib ayol kishining gapiga quloq solib o'tirmaydi deydi. Keyin uyga kirdik, uyga kirgandan keyin Rasulullohning uyidagi holat, uyida hech narsa bo'lmagan Rasulullohning. Bitta o'tiradigan bir visoda bor ekan, shu visodani menga tashladi, o'tirdim. Yo'q, bunga o'tirishlikka siz haqlisiz, o'zingiz o'tiring deganimda o'tirgin deb turib menga berdi degan. O'zlari yerga o'tirdi degan. Shunda bildimki, bu kishi podshohlarning ishi emas bu degan. Rasulullohni mana shu ishlardan o'zi payg'ambarligini bilgan. Shunda aytdiki, ey Adi, Alloh va Rasulidan qochib yuribsanmi? Iymon keltir degan. Adi aytdiki, men o'zi dindagi odamman. Men nasroniyman. Deganda bilaman seni diningni sendan ko'ra yaxshiroq bilaman men. Sen odamlardan men sizlarni podshohlaringman deb mirbaq degan bir yig'iladigan pul bo'lgan, shuni yig'ishtirib yurasan-ku degan. Lekin seni diningda u narsa halol emas degan. Shuna degandan o'zi men o'tirib qoldim degan Adi. Bilardim o'sha narsani halol emasligini, lekin olib yurardim odamlardan degan. Dinni ismi bilan olib yurgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, seni olib yurgan, o'sha bilan boyib yurgan narsang, odamlarga o'zingda saxovatlik ko'rsatib yurgan narsang, o'zing bilasan o'sha narsani halol emasligini degan. Halol bo'lmasa ham olyapsan, seni dining harom qiladi-ku uni deganda, keyin to'xtab qoldim degan. Ey Adi, sen balkim iymonga kelishingdan qaytarayotgan narsa bizni hozir bu ummatni kambag'alchiligi bo'lsa kerak degan. Vallohi hali shunday vaqt keladiki, pulni oladigan odam qolmaydi degan. Pul beriladigan odam topilmay qoladi deganlar. Balkim seni bu dindan qaytaradigan narsa meni atrofimdagi odamlarni ozligi va ularni zaifligi bo'lsa kerak. Hali shunday vaqt keladiki, bu hayroni bilasanmi deganda bormaganman u eshitganman degan. Shu hayrotdan bir ayol kelib turib, Ka'bani tavof qilib qaytib ketadi bemahram degan. Kisro ibn Hurmuzni mulki meni ummatimda oyog'ini tagiga kelib tushadi deganlar. Shunda Kisro ibn Hurmuzni aytyapsizmi deganda, bu Forsning kattasi. Imperiya bo'lgan o'sha paytda butun dunyoni qaqshatayotgan bo'lgan imperiya. Kisro ibn Hurmuzni aytyapman degan. Mana shularni ko'rasan inshaalloh degan. Shunda iymon keltir degandan keyin shu joyda iymon keltirgan kishi. U kishining umri uzoq bo'lgan. Aytadilarki, Adi ibn Hotim men Rasulullohni aytgan narsalarni ko'rdim degan. Kisro ibn Hurmuzni mulkini qo'lga olishlikda birinchi bo'lib borganlardan o'zim bo'ldim fath qilishda degan. Kisroning mulki musulmonlarning qo'lining ostiga tushgan. Aynan Hirotdan kelayotgan bir xotinni uchratib qoldim, qayga boryapsan desam, Ka'bani tavof qilib qaytib kelyapman deb aytdi degan. Aynan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda aytgan xabarlari, uchinchi xabarlarni kutib o'tiribman, aniq bo'ladi u degan. Ya'ni molni oladigan odam bo'lmaydi degan. Mana bu narsa Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning xabarini tasdiqlash mana shunday bo'ladi. Rasululloh aytdi deyildimi, tamom bo'ldi, tamom degani. Modomiki siz mu'minmisiz, Alloh va Rasuli aytdimi, tamom, sizda ixtiyor degan narsa qolmasligi kerak. Bir o'ylab ko'ray degan narsani siz o'ziga keldimi, yo uni vaqt emas deyotgan bo'lsangiz, yo bu bo'lmaydi, hozir bu adolat emas bu desa, tamom, u odam iymonni yangilasin. Alloh va Rasulining xabarlarini adolatligida quruq da'vo bilan ish bitmaydi. Yo bu adolatu to'g'ri-yu, lekin degan gaplar, ammo lekin degan gaplar mana shu Alloh va Rasulining xabarini tasdiqlamagan odamlarning xabari bo'ladi bu narsa. Alloh taolo o'zining kitobini rahmat uchun tushirdi buni va dinni rahmat dedi. Yudxilu man yasha'u fi rahmatihi va-zolimina a'adda lahum azaban azaban alima. Zolimlarga deyapti. Demak, o'sha dinga kirmagan yoki chala yarim bo'lgan odamlar bu zolimlar degani bu. Birinchi bo'lib turib o'ziga o'zi zulm qiladi. Bu narsani siri sahobalarni shunday sobit turganligini siri bu narsa nima? Iymondagi o'sha yaqin, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bergan xabarlari. Kimki Alloh yo'lida o'ldirilsa jannatga kiradi dedimi? Tamom, ular jannatni ko'rib turganda ishongan. Alloh taolo o'zi rizq beruvchi dedimi? Bo'ldi, rizq masalasida Allohdan boshqadan umid qilmagan. Bizni asosiy nozik nuqtamiz mana shunda. Shu narsani agar inshaalloh Allohdan so'rab, agar biz davolay olsak, to'g'ri yo'lga qo'ya olsak,
bu narsa nurun ala nur bo'ladi, bizdan talab qilingan narsa o'zi shu. Inshaalloh bu narsani yana takror aytamiz, aqida kitoblarida matnlar yodlash bilan bo'lmaydi bu narsa. Bu iymon masalasini hosil qilishlik tafakkur qilishlik bilan, ko'proq oyatlarda tadabbur qilishlik bilan, Alloh taoloning xabarlarini ishonishlik bilan, tasdiqlashlik bilan hosil qilinadi bu narsa. Oysha radhiyallohu anhodan bir kishi kelib so'ragan, muhrim odam soytni yisa bo'ladimi deb. Bu masala shuki, ihromda ihrom o'ragan kishi, ihromda o'ragan ihromda hukmlarini bilasizlar, ov qilishlik mumkin emas. Muhrim odam, ya'ni ihromdagi odam ov qilishligi mumkin emas. Shunda ov qili, agarda siz ihromda bo'lsangiz, boshqa bir sizning sherigingiz ihromda bo'lmasa, ihromda bo'lmay turib, ov qilib turib sizga olib kelib bersa, siz yeyishligingiz halol. Ammo siz uchun ovlagan bo'lsa, u ham bo'lmaydi. Shu yerda bir nozik joyi bor. Yoki siz unga ko'rsatib qo'ygan bo'lsangiz ovni, qara mana yerda ov bor ekan desangiz, u borib ovlasa, bu ham siz jinoyat qilgan bo'lasiz. Siz ko'rsatmagansiz ham, lekin u odam siz uchun ovlaganmi yo'qmi uni bilmaysiz. Mana shu shubha bo'lib qolgan paytda Oysha onamizdan kelib so'ralinganda, ya'ni ihromdagi odam ovlangan ovni yesa bo'ladimi deb so'raganlarida Oysha onamiz aytdilarki, o'ziki u ozgina umr bo'lsa shubhali narsani tashla deganlar. O'zi ozgina bo'lsa innama hiya ayyamun qala'il deganlar. Bu ozgina umr shunda shubhani tashla degan. Mana bu narsa hayotda o'tkinchi ekanligiga bo'lgan yaqindan kelib chiqayotgan gap bu. Ahmad ibn Hanbalni oyoq kiyimi yeskirib qolib turib, yemirilib, yidirilib ketgan ekan kiyib yurgan shippaga. Shunda shogirdlari bitta oyoq kiyim olaylik sizga deganda qo'ymagan ekan. O'zi ozgina kun qoldi bu yoqda degan ekan. Shu bilan yetib olamiz inshaalloh degan ekan. Bitta oyoq kiyim olmay o'tib ketgan. Bu narsa bu dunyoni o'tkinchi ekanligiga bo'lgan ishonchdan paydo bo'ladi. Ammo bizni hozir hayotimizda ayo do'stlar, dunyo harom, san tashlavor, man topib olay deganday qabilda biz hamma narsani jamlasak, hamma narsani olib kelaversak, xuddiki bu dunyodan o'lmaydiganday nima qilinsa, odam ish tutilsa, bu ishlar nimaga dalolat qiladi? Inson qalbida oxiratga bo'lgan iymon, bu dunyoni o'tkinchiligiga bo'lgan iymonni sustligi yoki yaqinni yo yo'qligi yo bo'lsa ham juda lip-lip qolganligiga dalolat qiladi. Iymon shunday bir narsaki, inson qalbida yaqin agar shu bo'lsa, agar vujudga kelsa, bu iloj yo'q o'zini ta'sirini ko'rsatmay iloj yo'q. Albatta bu narsa o'zini ta'sirini ko'rsatishligi shart. Har bir narsada, har bir mavzuda. Umar roziyallohu anhu ribodan qaytargan paytlarida aytar ekanki, da'ur riba va ribata degan ekanlar. Ya'ni riboni va shubhani tashlaylar deganlar. Riboni va shubhani tashlaylar. Hozir u riboni, shubhani qo'ying, riboni o'ziga fatvo olgan odamlar. O'zlariga o'xshagan mullalar bor fatvo berayotgan. Biladi kim fatvo berishligini. Hozir odamlarni ehtiyoji uchun, zamonamiz rivojlanib ketganligi uchun va hokazo va hokazolar uchun falonchaga ruxsat degan ma'noda fatvolar bor. O'sha fatvoni katta dasta qilib ushlab olgan o'sha odam o'zi qalbidan biladiki shu odam kazzobligini. Lekin havoi nafsiga to'g'ri kelganligi uchun mana falonchi domla aytdi-ku deydi sizga qarab. Mingta uzrni qiladi. Bunday qilmasachi, bunday qilmasachi, mana bunday bo'lib ketgan bo'lsachi, oxiri aylantirib olib kelganda siz shu ribodan ozroq bo'lsa ham foydalanib turmaylik deyishingiz kerak. Aylanib gap mana shu mumkin degan gap chiqish kerak. Buni nima sababdan bu narsa? Bu ham o'sha qalbdagi yaqin, ya'ni Allohni rizq berishligiga ishonch degan narsa yo'q. Yoki pora oladdan keyin nima deydi? Ehtiyojim bor hozir deydi, katta bir ish boshlab qo'yganmiz, shuni tugatmasa bo'lmaydi, keyin to'g'ri bu pensiyaga chiqib olsam hammasini yig'ishtiraman. Mana bu ham o'z-o'zidan dalilki, odamni qalbida mana shu rizqni Alloh berishligiga harom bu narsa, bor bo'lgan narsani ham supurib olib ketib qolishligiga bu odam ishonmaganligidan. Fudayl ibn Ayyoz rahimahulloh o'g'lini Alini juda ham ko'p halolga tezlar ekan. Ey o'g'lim, sof halol bo'lgan narsani olgin deb. O'g'li Ali, ey ota, bu sof halol bo'lgan narsani topishlik juda ham qiyin-ku deganda aytar ekanki, o'sha oz bo'lgan narsalarda Alloh taolo baraka beradi degan. Mana shu oz bo'lgan narsalar yaxshi degan.
Abu Hanifa rahimahulloh Kufada bir qo'y o'g'illandi deb eshitgan paytlarida qo'y necha yil umr ko'radi deb so'ragan ekanlar. 7 yil deyilganda 7 yil qo'y go'sht yemagan ekan. O'sha o'g'irlangan qo'yning go'shti so'yilib, men shu so'y o'g'irlangan narsani yeb qo'ymayman deb. Bu albatta bu vara deyiladi arab tilida taqvodan ustun bo'lgan narsa bu. Parhez bu. Bu harom deb sanab yemaganlar emas buni. Lekin shu darajadagi narsadan ham saqlangan. Ana o'shanday kishilardan katta dindagi imom bo'lgan peshvolar kelib chiqqan. Biz o'zimizni holatimizni o'sha holatga solishtirib ko'raylik endi. Nima qilyapmiz biz? Shariat uchun nima qilyapmiz? O'zimiz da'vo qilgan iymon keltirdi degan Robbimizni qanchalik darajada tasdiqlayapmiz biz? Xabarlariga qanchalik darajada ishona olyapmiz? Agar shunga ishona olsak, qalbimizda shunaqangi bir xotirjamlik bo'ladiki, buni xotirjamlikda ne'mati hech bir narsaga to'g'ri kelmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Fudolat ibn Ubayd radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda aytadilar, uch toifa odam bor, ular haqida so'rab o'tirmagin deganlar. Uch toifa odam bor, ular haqida so'ramagin. Ya'ni Imomul Munaviy rahimahulloh aytgan ekanlarki, ya'ni ularni halokatligida so'rab o'tirma, shak qilib o'tirma degan. Ya'ni ular halok bo'lgan odamlar. Birinchi odam bu jamoatdan, musulmonlar jamoatidan ajralgan va imomga osiy bo'lgan va osiy bo'lgan holatda o'lib ketgan, imomga bay'at qilmasdan o'lib ketgan kishi degan. Musulmonlar jamoasidan ajralib chiqib, musulmonlarni imomiga osiy bo'lib, o'sha xavorij bo'lib turib o'lgan kishi. Ikkinchisi qul yoki cho'ri xo'jayinisidan qochib ketib, o'sha qochqinlikda o'lgan odam. Ikkinchisi. Uchinchisi bir ayol eri unga safarga ketishligida yetarlik narsalarni berib, unga hamma yetarlik narsalarni berib chiqib ketgandan keyin erini yo'q paytida u eriga xiyonat qilgan. Ba'zi rivoyatda mutabarrija bo'lib ko'chaga chiqib ketgan ayol deyilgan. Mana shu 3ta toifa odamdan so'rab o'tirmagan bularni halokati haqida. Birinchisi musulmonlar jamoasidan chiqqan xavorij kishi, ikkinchisi qochgan qul yoki cho'ri xo'jayinidan qochib o'sha qochgan joyda o'lsa agar, uchinchisi ayol kishi eri agar unga yetarlik mablag' tashlab ketib safarga ketgan bo'lsa, eri yo'qlik paytida mutabarrija bo'lib ko'chaga chiqib ketgan yoki bo'lmasa eriga xiyonat qilgan ayol. Mana bu 3ta. Va yana shu hadisda davomida aytdilarki, 3ta toifa odam borki, ular haqida so'rab o'tirmagin dedilar. Ya'ni ularni halokati haqida so'rab o'tirmagin. Shulardan birinchisi Alloh azza va jallani kiyimini talashgan odam degan. Allohning ridosini talashgan odam. Allohning ridosi bu kibr bo'ladi. Alloh taoloning izori bu izzat bo'ladi. Kimki kibrlansa, bu Alloh bilan o'sha Alloh taoloning ridosini talashgan odam bo'ladi. Buni halokatida siz hech qanday so'rab o'tirmang degan. Gap-so'z yo'q buni halokat bo'lishligida bun degan. Mutakabbir kishi Mutakabbir odam ham o'sha qalbidagi yaqini yo'q degani buni. Allohni kabir, akbar degan sifatiga umuman iymon keltirmagan odam degani. Allohu akbar deb necha marta aytiladi? Minoralar ustida qattiq ovozda aytiladi 5 mahal. Allohu akbar degani Alloh har bir narsadan buyuk eslatiladi odamlarga. Uxlab yotgan bo'lsangiz uyg'ingizdan ko'ra, ish qilib turgan bo'lsangiz sizni qiladigan ishingizdan buyuk Alloh. Allohning buyrug'i sizni buyrug'ingizdan, sizga buyurib turgan kishilarning buyrug'idan har bir narsadan buyuk Alloh degani. Allohning chaqirig'iga javob beringlar degani. Alloh taolo buyuk deb turib, o'zini katta olib, kibrlanib, odamlar menga ta'zim qilsin, odamlar meni yaxshi hurmat qilsin deb qalbidan o'tgan odam Alloh bilan o'sha Allohning kiyimini, ridosini talashgan hisobda bo'ladi. Bu birinchisi. Ikkinchisi Bizni hozir aytmoqchi bo'lgan joyimiz shu, bir kishiki Allohning ishida shak qilgan odam. Allohning ishida shak qilgan odam bu dinda shak qilgan odam, Allohning adolatida shak qilgan odam, Allohning hukmida shak qilgan odam. O'zini rahimli ko'rsatib xalqqa xuddiki mehribon odamday, go'yoki bu mehribonu Alloh taolo rahimlik emas. Alloh taolo rahim qilmasdan o'g'rini qo'lini kesinglar dedi, bu rahimdil kishi chiqib olib turib Yo'q, qo'lni kesishlik bu vahshiylik bu deyapti. Alloh taolo zinokorni toshburon qilinglar desa, toshburon qilishlik bu vahshiylik bu deb turib,
Allohning hukmini ochiqchasiga inkor qilgan odam. Allohning amrida shak qilgan odam, uchinchisi Allohning rahmatidan nomut bo'lgan odam. Allohning rahmatidan har qancha gunoh qilgan odam bo'lsa ham nomut bo'lmasin. Nomut bo'lgan odam halokatga uchragan odam bo'ladi. Mayli u shirk keltirgan bo'lsin, zino qilgan bo'lsin, o'g'irlik qilgan bo'lsin, zulm qilgan bo'lsin, lekin hozir shu xabarni eshitdimi, agar Alloh taologa duo qilsa, tavba qilsa, Alloh taolo duolarini, tavbalarini qabul qiluvchi zot. Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innalloha yaghfiru zunuba jami'a innahu huval ghafurur rahim. Ey iymon keltirgan bandalar, ayting ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ey iymon keltirgan bandalarim, sizlar Allohning rahmatidan nomut bo'lmanglar. Alloh taolo hamma gunohlarni kechiradi. U shirkmi u, odam o'ldirishmi u, modomiki chin qalbdan Alloh taologa duo qilsa, tavba qilsa, Alloh taolo kechiradi. Alloh taolo kechiruvchi zot. Innahu huval g'afurur rahim sifati bilan Alloh taolo o'zini tanityapti. Qaysiki bir duoda ko'ring, o'sha duoni oldida Alloh taolo o'zini bir sifati bilan o'sha duolar paytida duoni ijobat qilishligi. Masalan, va idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Agar bandalarim sendan men haqimda so'rashsa, aytingki, men yaqin zotman. Yaqin odamlarga juda ham yaqinman. Allohni qarib ekanligini siz qalbingizdan agar ishona olsangiz, har bir narsada Alloh taologa chopasiz. Har bir narsada Alloh taologa murojaat qilasiz. Masalan, sizga bir musibat bo'lgan paytda birinchi sizni izlab kelayotgan odam sizga eng yaqin kishi bo'ladi. Hayotida sizga ko'p yaxshilik qilgan, bo'lib ham sizga qarindosh bo'lsa agar, sizga bir dindosh bir birodar bo'lsa, qancha qiyinchiligingizda sizga yordam qilib yurgan bo'lsa, birinchi odam xayoliga o'sha odam keladi. Shundan yordam so'rasam deb turib. Endi o'sha odamga kim berib turibdi o'zi? U odam qayerdan olyapti o'zi? Alloh beryaptimi? Demak, Allohni qarib ekanligini, yaqin ekanligini bilsa, birinchi o'rinda ham, ikkinchi o'rinda ham Allohdan so'raydi uni. Mana bu narsa eng muhim bo'lgan narsa bu. Demak, yaqin bu qalbning rohati. Bu dunyoda ham qalbning rohati va iymonning ruhi hisoblanadi. Oxiratda ham, dunyoda ham najot toptirayotgan narsa mana shu yaqin degan narsa bo'ladi. Yaqin tushundigan nimaligini? Yaqin degan narsa bu tasdiq bo'lib, odam bir narsani bilgandan keyin uni ilmi shakni qabul qilmaydigan darajaga chiqsa, mana shu narsa yaqin bo'ladi. Bir xabarlarni eshitgan paytimizda bunda sizga ilm paydo bo'ladi. Keyin u ilmdan shak qilmaydigan darajagacha sizda ilm ko'tarilsa, bu ilmul yaqin bo'ladi. Ilmul yaqindan keyin u haqqul yaqin bo'ladi. Haqqul yaqin darajasi payg'ambarlarga beriladigan daraja u. U juda ham nihoyatda, xuddiki haqqul yaqinda jannatda hozir xabarni biz ko'rgan, jannatni ko'zimiz bilan ko'rganimiz yo'q. Jannatni. Lekin unda ilmul yaqin darajasigacha bo'lishligimiz kerak. Agarda jannatni ko'rganday bo'lsangiz, ko'rmasdan ham bu aynul yaqin bo'ladi. Agar ichiga kirganday bo'lsangiz, hozir jannatda o'tirganday o'zingizni his qilib, shunchalik darajada ko'rib tursangiz, bu haqqul yaqin bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ko'zlariga jannat ko'rsatilgan, do'zax ko'rsatilgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytilardilarki, agar sizlar men bilgan narsani bilganlaringda ko'p yig'lab, kam kulardinglar deganlar. Law ta'lamuna ma a'lam la dahiktum qalilan wa la bakaytum katira. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga iymon qanday bo'lishligi kerakligini ko'rsatib qo'ydilar va Rasulullohdan keyin sahobalar qanday bo'lishligini ko'rsatib qo'ydilar. Bu biz uchun juda ham muhim. Alloh taolo o'zi nasib qilsin bizga qalbimizga iymon bo'lishligini, dunyo va oxiratda najot topadigan, najot toptiradigan iymonni Alloh taolo o'zi bersin. Subhanakallohumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.